Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh, Dildoruz kanalining kuzatuvchilari. Bugun men yana qishloqdagi sayohatimizdan ikkinchi yarmidan yana yangi rolik tayyorlayapman. Mana qishloqda ham shunaqa ajoyib chiroyli uylar bor. Hamma joy mana qishloq ko'chalari. Uylar juda chiroyli, akkuratni qurilgan. Sitora hozir kichkina ammasi bilan, ammajonisi bilan mana oldinda ketishyapti. Biz hozir sharsharaga qarab yo'l oldik. Sharshara. Bu qishloqda o'sha sharshara juda chiroyli deb eshitdim, hech bormaganman. Hozir shu tarafdan boramizmi? Mana sharsharaga. Ey, nega? Qishloqda ham mana bunaqa 2 etajli uylar, mana bunaqa uylar. Hozir biz Tojikiston Respublikasining Panjakent tumanidamiz. Hozir sharsharaga yetay deb qoldik. Charchadim deyapti. Ancha charchab qoldik. Mana o'sha sharsharaning atrofida uylar, xuddi bir dachaga o'xshab qurilgan uylar, dachni. Mana keyingisi ham xuddi shunday qurilgan. Charchasak ham chidaymiz endi. Mana keyingi uyni ham qarang. Hali bitmagan, xuddi dachni qilib qurilgan. Mana qishloq mana bu tarafda. Qishloq ko'rinib turibdi. Hamma mana bunday zaborni toshdan qilgan, hech kim shlakoblokdan zabor qilmagan. Chunki bu yerda tosh, serob shaklli mana hovlilar. Sharsharaga yetay deb qoldik, xudo xohlasa. Hali ham mana qishloq. Mana pastda qoldi qishloq. Sharsharaga. Ana sharshara, mana sharshara. Sitora. Shu yerdan ko'ramizmi? Sitora. Sitora. Hozir mana qarang, mana bu yerda shaftoli adashmasam. Shaftoli shunday tog'-tosh joylarda o'stirgan odamga ming rahmat. Hozir sharsharani uzoqdan tashab ketishga ko'zimiz qiymadi va ammasi bizni hozir yaqinroq joyga, sharsharaga yaqinroq bo'lgan joyga olib boraman deb nima qilishdi? Yuraqa, yuraqa qizim, to'xtama. Men to'xtasam sharshara mana pastga qarab ketyapti. Olaman. Mana qanaqa pas, biz shunday tepaga chiqdik mana sharshara. Hozir bahor bo'lganligi uchun suv juda ham loyqa. Hozir men oldiga o'taman mana. Apassi bo'lsa ham bile obunachilar uchun o'tamiz endi. Mana sharshara. Juda ham bir odamni kayfiyatini ko'taradigan mana sharshara. Xudo xohlasa. Kemmi? Sitora ham kelib vaqt sharsharani oldiga, yaqiniga. Mana. Mana sitora, mana nega turding sen rasmga? Chiq, nega nega qo'rqasan? Mana. Biram sharsharani oldidaman.
Sitara bilan ozgina sharsharani bo'yida suhbatlashamiz. Sitara, qanaqa kayfiyat senda? Qanaqa nima uyg'ondi qizim? Sanchilik uyg'ondi, bir yengillik. Sitara xursand, yengil. Kayfiyat zo'r? Faqat charchash bor. Charchash bor. Rozada endi buni e'tiborga olasizlar mana. Ana pastda qishloq turibdi. Ana u yer nima? U yer Zarafshonmi? Ha, Zarafshon. Pastda Zarafshon. Zarafshon ayaq qo'zmota. Ha. Qo'zmota degan qishloq. Ha, amma sazi bizning qishloq qanaqa qishloq bor? Qayerda Zarafshon oqib o'tyapti? O'sha nimalar bilan tanishtiryapti? Endi bu manzarani odam bir olib to'ymaydi. Hozir yana endi orqaga sekin-sekin qaytamiz. Endi bu yerda qancha o'tirsang, shuncha oz odam to'ymaydi-da, Sara. Sara, bu yer qayer? Seni yana yangi kuzatayotganlar bor-da? Ma'lumot ber. Tojikiston, Zarafshonning. Yo'q. Zarafshonga yaqin. Tojikiston Respublikasi Panjikent tumani. Zarafshon daryosiga yaqin joyda turibmiz hozir biz baribir. Bu suv qayerga qarab ketyapti? Ha, ikkita qishloq bor ekan, shu ikkita qishloqni mana shu suv ta'minlar ekan. Igna yo'q-ku? Sitara mana bir narsa qilib o'tyapti. Sitara, ehtiyot bo'l qizim, ehtiyot. Ha, ana hammasi ushladi. Mana bu yog'i mana bunday ketganda juda apasli. Voy! Xayr! Haliga nima? Xayr, sharshara. Xudo xohlasa yana bir safar yana ko'rishlik nasib aylasin. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu sharsharani oldida bugungi roligimni yakunlayman. Sizlarga sog'lik, salomatlik, hammangizni Allohim tarafida asrasin. Yana yil yana roza tutishga bizlarni nima deydi? Allohim nasib qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.